Iltimos amaki bera qoling. Ukajonim, bu pulingga to'g'ri kelmaydi. Ke, o'rniga boshqasini bera qoling. Keling okajon, tanlab turing. Oyim aynan shu gulni yaxshi ko'radi. Bugun tug'ilgan kunlari. Iltimos amaki bera qoling. Ukajonim, to'g'ri kelmaydi-yu. Aka, shu gulni beravera qoling, pulini men beraman. Ukajonim, onangni ehtiyot qilgin, xo'p? Rahmat amaki. Aka, qanaqa gul qilib bering? Har doimgidek. O'tir ukam, oilani oldilariga tashlab qo'yaman. Oyim begona mashinaga o'tirmagin keldi. Biz уже begona emasmiz. Anaqanday bo'lib qoldim-ku. O'tirsangchi. Shu yerda to'xtatib yuboring amaki. Keldim. Rahmat amaki. Oyijon, siz yaxshi ko'rgan gullarni olib keldim. Tug'ilgan kunlaringiz bilan. Faqat ozgincha kech qoldim.